Salom. Odam Jamshid. Hozirgi kunda DataOku markazida ofis dasturlari yo'nalishi bo'yicha dars olib boraman. O'quvchilarga ko'p narsani o'rgatib, shular bo'yicha o'zimning bilimimni ulashib boraman hammaga. O'zim Xitoy davlatining SWPU degan universitetida o'qiyman. Universitetimizda texnologiya yo'nalishi bo'yicha ko'p yangiliklar yoki bo'lmasa har safar yangi informatsiya, innovatsiyalar yaratiladi. Ko'p davlatlarda bo'ldim. Innovatsiya yoki bo'lmasa texnologiya odamlarni o'zlari bilan birgalikda ishlatib turganlar, jarayonlarni ko'rdim. Shu jumladan bizning davlatdan shuning narsalarini, ya'ni avtomatlashtirishni o'rgatib yoki bo'lmasa o'zimizda o'zimiz teng yoki bo'lmasa kelajakdagi o'quvchilar yoki bo'lmasa yoshlarga shu narsani maslahat beraman. Innovatsion yangi texnologiyalar markazi, ya'ni data ochilganini shuncha qilib so'ndim. To'g'risi chunki avval faqatgina o'zimdan o'zim talaba taradim, chunki topolmaganman hech bir bunday narsani. Data markazi ko'p narsa sharoitlarni yaratib berib qo'ydi o'quvchilar uchun. Har bir yo'nalish yoki bo'lmasa har bir sistema bo'yicha dataga ega odamlar o'zini kompyuter temasida yangi olamga tushganini his etishi mumkin. Chunki datada coworking markazi yoki bo'lmasa programmistlarning bazasi bor. Hozirda men 4 tane gruppam bo'lib, 2 gruppam bitirdi. Hozir ham yangi gruppamiz, ya'ni 4-chi gruppamiz bilan data markazini 4-chi etajda tashkil etilgan yangi xonadonimiz. Bu xonadon innovatsiyalar bilan boyitildi desam ham bo'laveradi. Nashun desa hamma sharoitlarni ham yaratib berib qo'ydilar. Kamchilik topadigan darajada emas hech narsa, hamma narsa kreativ. Vaqt kelishini hech ham kutmanglar. Vaqti kelar ekan deb o'ylamanglar. Vaqti kelmaydi. Vaqt faqat o'tib ketishi mumkin. Bo'g'an, ya'ni qo'llaringizdagi vaqtdan to'laligicha imkoniyatlaringiz boricha foydalanib bilinglar.